Sochinglarni bo'yadinglarmi? Ha, go'zal qizing qizilga. Qani, oldimga kelinglarchi. Bo'ladi. Urasiz. Yo'q, urmayman, qizlar. Keling. Asallarim, urmayman. Man o'zim tuqqan bolalarimni o'zim uramanmi? Kelinglar. Asallarim, o'zinglarga sochinglar yarashib turganda qaranglar. 45 ga kirgan onanglar sochini 45 yil bo'yamagan. Sehrlar. Oylab, 20 ga. Aziz, soching padaringga la'nat. Senima, sochingni bo'yadingmi? Og'zingni yutib qo'ymasang. Sochlaringni sariqqa bo'yab nima qilasan? Dadadadam, dadadadam. Soch ostidan muloyim, qarab nima qilasan? Dadadadam, dadadadam, oyi, so'zlarni xato aytyapsiz. Bu yoqqa, jodugar. Seni urish esimdan chiqib qolibdi. Qanjig'oy. Bu yoqqa sen. Boshqa bo'lsa iflos. Ey, bu manga qara. Sovun ishlab qilayotgan bo'ldingmi? Padariga la'nat. Mana shu oyog'imni ko'ryapsanmi? Mana shu oyog'im bilan tiqib qo'yaman seni. Og'zingga tiqib qo'yaman mana shuni. Voy, ona bo'lmay men o'lay. Voy, shu urgan qo'llarimni Xudo ursin. Voy. Shunaqa ham uradimi bolalarimni? Voy bola, voy qattiq, voy qattiq urmadimmi? Voy bolajonim. Yaxshigina urdingiz. Voy bolam.